Nechi pulga berasiz endi bu qo'zini? Oldi qochdi, gap yo'q. Navro'zbek aka, hisob bilan qilamiz. 800 mingga. 800 mingga? 800 mingga ketdi. Ulan, Toshkentgacha. Dastavkalari bilan, ha? Ha, bitta arg'anchisi ham bor. Bo'ldi gap. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Navro'zbek uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalarimiz. Olib qo'yish ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari hamda mana bunday naq bo'g'oz ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani arzonchilar, optimchilar qishlog'idan video syomkalarimizni olib boramiz. Xudo xolasa akalar, videolarimiz yoqsa bittadan like bosib, kanalda mehmonlar podpiska tugmachasini bosib qo'yishni unutmaymiz. Kimni xonadonida deganlarga mana shu Akmaljon do'stimizni xonadonlaridan. Obunachilar. Akmaljon, qo'ylarni olib oldingizmi? Navro'zbek, kelib oldingizmi? Tuzumsiz aka. Obunachilar endi like chiroyli qilib bosib tursalaring, bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Navro'zbek qo'ydi yaxshi-yaxshi gigant bo'g'oz so'liqlardan ham chiqarib turing degan obunachilarimizga Akmaljon do'stimiz bo'g'oz qo'ylarni haqiqiy gavdali 80 plus variantlarini olib kelib qo'yibdilar obunachilar. Bu yerda necha bosh Akmaljon endi? Bu yerda aka 7 bosh. Bu yerda 7 bosh. Oltitasi bo'g'oz, tug'ay deb turgan. Oldi tug'ishni boshladi. Oldi tug'ishni boshladi. Qo'zi yuribdi, bir 3-4 kunlik bo'lib qolibdi. 3-4 kunlik qo'zi. Qo'zini bir ko'rsatib qo'yaylik mana. Jonivor, qo'zini qaranglar, simjin tug'ibdi lekin Mana shuni bolasi mana. Mana mana shuni bolasi. Akmaljon, bugungi necha partiya? Aka, bugungi 2 partiya. Bugungi 2 partiya 2 partiya chiqaramiz. chiqadi. Xudo xolasa ma'nili video bo'ladi. Siz obunachilaringizga like bosib, komment turib, podlisa bo'lishni unutmaysizlar obunachilar. Bayda Sizlar uchun har safar men qo'y chiqaraman, ishonavering. Siz obunachilaringizga yaxshi-yaxshi qo'ylar tavsiya qilib chiqaraman. Dangal. O'ylanma, Bitinchikini yo'q. Ha. Ishonavering, qo'ylar. Akmaljon, lekin narxlarni chiroyli qilib qo'yib beradi. Buni bitta ikkitasini yelin naqlarni ushlab ko'rsatib qo'yaylik bir obunachilarga. Qo'lingizda kaltangizni tashlang. Bo'yini mana. Mana tagini jon, o tag, mana o'lyapti. Qo'y 20 kun, Akalar, buni 20 yelinini kunda tug'ib qaranglar. bo'ladi qo'y. Qo'ydi bor, uzab ketsa bir rosa uzab ketsa. Obunachilar, lekin realni gapni gapirish kerak. Qo'ydi haqiqiy tiniq variantlaridan da bular ozgina Nakachillaridan deydi. o'ta tiniqlaridan olib kelibsiz Akmaljon, narxlarni chiroyli qilib qo'yib berasiz buni. Yoshlarini aytmadi, yoshlari qanaqa bular? Yoshlar aka 4 tish 6 tish. 4 tish 6 tish. 4 tish. Qanchada tug'ib bo'ladi endi bular? Aka 20 kun 25 kun yog'ib yog'i. Uzog'i bilan 1 oyda ekanda. 1 oy bilan. 1 oyga deb sotavering, ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ylarini nechiga beramiz endi? Bo'ylari aka 80 plus. Bo'ylari 80 plus. 80 dan ancha balanddan. Bu qo'y 85 ham chiqsa kerak. Shunday, shunday. Akmaljon endi buni ona bola ham ichida bitta narsa ketadimi? Ona bola, bolasi bonus, qisqasi. Hammasi bitta ketaveradi. Hammasi bitta ketaveradi. Hammasi bo'g'ozni narxida ketaveradi. Bo'g'oz narxida ketaveradi. Bolasi bonus. Narxini gapiring. Narximi? Siz obunachilaringizga ko'ryapman-da, 4,5 million, 42, vey 38, 3,5 ham yo'q narx. Siz obunachilaringiz 34 Toshkentga. Barbar aka, joningiz sog' bo'lsin. 34 Akmaljon 3 million 400 dan. Shunday aka. Kami qancha? 34 dan chiqarib sizga kami ham bo'lishi kerak. Kami ham bo'lsin-da. Xayri ham bor. Akmaljon, sal bular narxini chiroyli qilib gapiring-da, obunachilar maza qilsin. Obunachilaringizdan yaxshi narx bo'ldi, qo'lni beraman. Yo'q, narxi zo'r. 33 dan beraman. Yo'q, 31 dan berishadi. Ey, yo'q. 3 million 100 ming so'mdan berishadi. Qo'ylarim katta qo'yta, badani ham yaxshi, tug'ay deb turgan variantlar. Bolasi bonusga yetyapti aka. Akmaljon bo'pti. Haligisi yo'q, maydalamashmaydi. 50 ming so'mdan qo'shib berishadi. 31,5 dan bo'ladi. Ey, yo'q, Barbar aka. Qanaqa to'g'ri kelmaydi. 3 million 150 ming Akmaljon. Bo'lsa qaytarchi qo'ylarni. Ular baqa chudangchi. Qo'ylar lekin haqiqiy chiroyli. Uzoqroq. Puliga arziydigan variantlardan. Xudo xolasa narxini ham chiroyli qilib beradilar. Akmaljon bo'ldi, boshqa gap yo'q. 3 million 150 ming so'mdan chiroyli narx bo'lyapti. 33 dan Bobbar aka ketdi. Qo'lda beraman, bo'lsa siz obunachilaringiz bo'lsa 32 ham. Deb. Barbar aka desam xursand bo'lib ketasiz-da, to'g'rimi? 3 million 200 dan berishadi. 3 million 200 dan berishadi, qarab turing. Mana yerda biz baraka qilib qo'yapmiz-u. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon qilsa xayriga aznadan o'tib berasiz. Deb barbar aka. 3 million 200 ming so'mdan akalar. Ichida bitta 4,5 million, 4 million so'mlik ona bola qo'yam ketyapti. Bir oy ag'bag'ida tug'ib bo'ladigan, bir oy ag'bag'ida tug'ib bo'ladigan bo'g'oz sog'liqlarimiz. Bo'ylari 80 plus. Kimga yoqqan bo'lsa telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar ekranda. Videoni oxirigacha kuzatib turishadi. Hop. 1 milliondan qo'y chiqaraman men. Aniq. Bitta 1 millionga siz obunachilaringizdan qo'y chiqarib Yo, beraman. Chiqarasizmi, chiqarmaysizmi? Chiqaraman. Chiqarmaydigan bo'lsangiz gapirman. Aka, erkak kishi bitta gapiradi. Og'izdan chiqqan Lafzdan javob qaytilmaydi. beriladi. Yo'q, Baribir 1 aka, millionga. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'lmasa ikkinchi partiyalar boshladik biz, akalar. Hop, ikkinchi partiyalarimizga, akalar, qisir variantlaridan so'rag'anlarga Akmaljon, qisir bular. Xudo xolasa 10 dona bir pashka bitta obunachi tars sotaman, ishonaver. Dangal. Dan o'ylanmay. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Bular boladan ajragan, yaqinda Boladan ajrashgan, ajragan, boladan. Yaqinda bir 10 kun, bir hafta. Ular ham endi qaytibdi, akalar. Bular yoshlari qanaqa? Yoshlar, aka, 4 ta, 6 ta xudo, bitta ikkita 8 taligi bor. 6. Olagani ham, yemlagani ham har tomoniga bo'laveradi, aka. Har tomoniga foyda qilinaveradi qo'y. Bo'ylarini nechiga berasiz endi bularni? Bo'ylari, aka, 80 плюс minusga olishadi. 80 плюс минус variantlarida, akalar. Gavda oshlari zo'r, bola baqqan. Sal og'riq, bitta aybi bor, og'riq, lekin yeb ichish yaxshi variantlardan ekan. Buni boqib bir oy 2 oyda yetiltirib olsalaring, xudo xohlasa qo'ydan tagida qolasizlar. Akmaljon, endi bularni bir joyga oladigan odamga nechi puldan berasiz? Tamom, bitta obunachimizni sotaman, aka. Xudo xohlasa baribir telefon qilishadi, ish bitadi. Telefon qilgan odam qo'ylik oladi. Telefon qilgan odam qo'yliq bo'ladi. Yaxshi niyatda shunday telefon qilsa, qo'yliq. Narxini gapiring. Qo'lda bering, siz obunachilaringizgami? Vey, uni 27, 28, ve yo'q, u optaq chiqdi, bo'ldi. Sezon ko'rdi. Siz obunachilaringizga bor-u, mana uni 2,5 ham yo'q. Nechi puldan? 24dan. Deb Bor bar aka. aka. 2 million 400 ming so'mdan, akalar, 10 bosh boladan ajragan, bola boqqan qisir Tayyor, sovg'alar. Qurbonlikka baqsa ham bo'laveradi. Qurbonlikqa baqsalar ham zo'r bo'laveradigan variantlarda, akalar. Akmaljon, kamini gapiring. Eza, Navruzbek obunachilarimizdan kami ham bo'lishi kerak, aka. Endi biz obunachilar aynaqada qo'yda arzon olg'isi keladi. Bo'ldi, arzon, o'zi arzon bo'lyapti, aka, bunaqa qo'ylarni 3 milliondan chiqarardi. To'g'ri, 3 million ham chiqaryapti, 2,5 ham chiqaryapti, har xil Siz chiqaryapti. obunachilaringizga bo'lsa bo'lsin, bila Bo'lsin. kim qo'lda bering. Ey, mana 30 23 yarimdan. Barbar aka. Bo'lari, tortishmaymiz, bo'ldi. Siz obunachilar 23 yarimdan emas. 23 yarimdan qo'ylar любитель. 50 ming not berasiz, 2 million 300 ming so'mdan доставка sini qilib berasiz Toshkentgacha. Dadam ikkovimiz ham quvadi. Endi quvadi Ha, dadam. uyim keng, aka, biznikida yashayverasiz, Akmaljon. Qanaqadan to'g'ri kelmaydi. 2 million 300 mingni 50 ming so'm not 23 berasiz. yarimdan olishsin, bo'ldi. Arzbek. Barbar aka. Obunachilar, 2 million 350 ming so'mdan. To'xtab tur. Yemga tayyor. Kamera men qaratan. Nima qo'yganligini aqli. O'zingiz sinmasin, aka, bo'ldi. Barbar aka, yashang Urushdan Akmaljon, ketdi. gap so'z yo'q. Mana shu yosh savdogarga ham bittadan layk turib qo'yamiz, akalar. Soni 10 dona, telefon qilib shoshilaveradigan joyi qo'ydi. Haqiqiy boladan ajragan Telefon naq qilgan qisir. Odamda ishini bitiraman. Xudo xolasa. Aniq. 1 million va 3-partiyaga 1 millionga bitta qo'zi beraman. Bo'ldi, 1 gap so'z yo'q. million. Bo'lmasa biz Oxirida uchinchi partiyalar ko'rib tursa. ko'rsataveramiz, a. Uchinchi partiyalar boshladi. Uchinchi partiyalarimizga akalar, mana bir dona o'sha gapgalar o'z jaqqa javob degan jaytida. Tamom. 1 millionga. Qo'lingizni bering, o'tib berasiz-da. Yana o'tib beraman. O'tib bermaysizmi? Haligi 100 ming so'm yo'l qo'yib bering, 900 ming bo'lsin. 100 ming, 100 ming. Qanaqa 100 ming? So'rasangiz 200 ming so'rang, aka. 800 mingga. Qo'lni Qo'lni bering. bering. Bor Bor aka. aka. 800 ming Voy, so'mga, qo'ydim, akalar. men Uchinchi partiya. qo'ydi, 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 aka. Nima bu? Qo'chqarmi, sovliq? Sovliq ko'paysin. Sovliq ekan, a. Yosh choponga necha? Ya, ya, ya.